Uning cho'ta sovuni bor. Oynani artmaydi. Qaysini sovuni bor? Mana ham. O'rtasi ham kir. To'g'rimi? Hmm. Bitta ham kir, mana ham kir. Hamma joyi kir. Man boshqa oladigan ham kir. Mana buni qarang, hamma changi. Hamma changi mana. Oo, Chang bo'lib ketgan u. Конечно, chang bo'ladi. Tushib turing. Yo'q, o'sha Artur, Artur. Bu ham kir ekan. Tushib turmang. Biz hozir bu yerda nima qilib o'tiribmiz? Muxlislaringga aytgin, biz bu yerda nima qilib o'tiribmiz? Mazza qilib o'tiribmiz. Ha, nimani kutib o'tiribmiz? Kimni? Ha, nimaga? Akamni kutib o'tiribmiz. Ha, akang qayerga kirib ketdi? Mentaliga. Mentalniga kirib ketdi, dars qilyapti keyin. Ha? Bugun yakshanba, lekin akasi darsi bor bugun mentalnisi. O'shani kutib o'tiribmiz. Akam maktabga boradi. Mentaliga kiradi. Mentaliga boradi, keladi, kiradi. Boradi, kiradi, adama borib qo'yadi. Keyin kutib turamiz, tashlaymiz. Ve ketib turamiz. Ertaga akam mentaliga bitta o'zlar ketibdilar. Ya. Qo'rqmasdan bitta o'zi ketdimi? Hı? Ya, o'g'irlab ketib qoladi-ku. Qanday sen qaramading akangga? Man qaradim, aka bitta o'zingiz ketmang dedim, bora qol dedilar. Oz chiqsan keyin. Sen qaramagansan-da akangga. Bora qol demadilar. Hı. Nima dedi? Sen o'tirib tur, man bitta o'zim boraman dedilar. Avtobusda dedilar. Voy. Men senga necha marta aytdim, akangga qarab yurgin, qarab yurgin Manimki deb. dov bo'pti, qara. Sen akangga qarab Mana yurgin. manimki dov bo'pti. Chalg'itma mani. Mana manimki dov bo'pti. Manimki Sen mani dov chalg'itma. bo'pti. Yomon gapirasan, sen yomon. Mana manimki dov bo'pti. Art o'shani dog' bo'lsa. Ko'rsin. Akangga qarab yurgin, xo'pmi? Men qarab yuribman. Hech qarab yurganga o'xshamayapsan. Chiqib ketibdi-ku bitta o'zi. Ha, bitta o'zlar chiqib ketadi nima? Akam katta bola bo'ldilar-yu. Hamma borib qo'yadimi endi? Sanchi, sen katta emasmisan? Men kattaman. Akangga qarab yurishing Mana kerak. kirlar bor. Voy, Manimki qurisin deyapman. bitta qurimaydi art, yaxshilab. Quradi.